kimyoviy bog'lanish 18 test demak uglevodorod berilgan strukturasini ko'rsatib demak ushbu modda tarkibida uglerod uglerod bog' uzunligi o'ngdan chapga o'zgarganda demak qanday o'zgaradi bog' uzunligi qanday o'zgaradi mana bu o'ng tomondan chap tomonga qarab bog' uzunligi qanday o'zgaradi bog' uzunligi bog' karraliligiga bog'liq agar mana bu yerda ko'rib turibmiz uglerod uglerod orasida ikki karrali bog' ya'ni ikkita bog' bor vodorod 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 va undan keyin esa bitta bog' bilan uglerod bog'langan keyin esa uchta bog' bilan uglerod bog'langan eng qisqa uglerod uglerod bog'i mana bu yerda uchta joyda bog'langan bog' bo'ladi mana bu bog' eng qisqa eng In uzuni esa mana bu bitta bog' bilan bog'langani ikkita bog' bilan bog'langani undan ozgina uzunroq demak uglerod uglerod bog'i 3 ta bor mana shu yerda demak 4 ta uglerod orasida 3 ta uglerod uglerod bog'i bor bog' uzunligi o'ngdan chapga qanday o'zgaradi ortadi va keyin kamayadi demak ortadi kamayadini olishimiz kerak bu demak a, a javob bo'ladi ortadi kamayadi boshqa yo'q bunaqa variant kamayadi kamayadi xato kamayadi orta ortadi xato ortadi ortadi ham xato demak oldin ikki bog'dan bir bog'ga yakka bog'ga o'tgan paytda ortadi bog' uzunligi va keyin uch bog'ga o'tgan paytda esa bog' uzunligi kamayadi o'sha uchun a varianti olamiz